Voy. Aytilgan imzo bilan hech narsa hal bo'lmaydi. Qilaver. O'g'lim, amaking bilan gaplashyapmiz. Nimaga gap qo'shyapsan? Ikkita katta odam gaplashayotganda yosh bolalar gap qo'shmaydi. Men senga shunaqa tarbiya berganman. Yo'q. Gapir, nima demoqchi eding? Jismoniy tarbiya darsimga oyoq kiyimim kerak edi, o'shanga olib berasizmi demoqchi edim. Hozir pulim yo'q. Pulim bo'lganda olasan. Xo'p bo'ladi, otajon. Alo, otajon. Labbay, o'g'lim. Biza singlim bilan maktabdan chiqdik. Ishxonangizga o'tiraylikmi? Kelaveraylik, bolam. Xo'p. Rahmat, amaki. Mayli bolam, yo'llardan ehtiyot bo'lib o'tinglar. Sanga mazzada. Farzandlaring maktabi ishxonangni oldida. U yoq u yoqqa ovorang bo'lmaysan. Assalomu alaykum, otajon. Assalomu alaykum, amakijon. Ye, va alaykum assalom. Kelinglarchi. Va alaykum assalom, bolalar. Yaxshimisizlar? Mayli, mashinada o'tirib turinglar. Dadajon, Ha, qizim. bir hafta oldin ko'ylak olib bering degandim. Shunga olib bera olasizmi? Hozir pulim yo'q. Kundan keyin olib beraman. Xo'p. Nima qarasam, puling yo'q. Bu? Hammaga aytgan narsasini olib bermayapsan, zoriqtiryapsan farzandlaring. Yo'q, endi haligi Men masalan bolalarimni og'zidan chiqqan narsasini olib beraman. Zoriqmasin deyman, kam bo'lmasin deyman. Xato qilasan. Sabab? Men o'zim zoriqib o'sganman. Xohlagan paytim xohlagan narsamni ola olmaganman. Farzandlarim ham bir narsaga zoriqmasin deyman. Lekin tangani ikkinchi tomoni ham bor-da. Nima ekan? Sabr. Yosh bolaga sabr o'rgatmasdan qo'ysangchi. Agar u shu saboq bilan yashasa, kelajakda baxtli bo'ladi. Hozir og'zidan chiqqan hamma narsani olib bersam, qizimni ham kelajakda turmushga chiqishi bor. Erni esa og'zidan chiqqandan olib beradigan darajada sharoiti bo'lmasligi mumkin. Keyin nima bo'ladi? Urush bo'ladi. Hozir nima ko'p? Ajralish ko'p. Men esa qizimni, bolalarimni sabr qilishga o'rgatyapman. Agar hozirdan yo'qchilikka qanoat qilib yashashni o'rgatsam, ertaga erini tushunadigan soliha ayol bo'lib yetishadi. Ularni birinchi so'raganda ko'zlaridagi hirsini ko'rganingda edi. Nafs alangasi yonib turardi. Hozir esa unchalik emas. 1-2-3 kun o'tsin, o'zi kelib qoladi. Keyin bemalol olib beraman.